Barchangizga assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar Olam yangiliklari kanalini kuzatib kelmoqdasiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda Rossiya Federatsiyasini siz bilmagan 15 ta sirlarini sanab o'tmoqchiman. Albatta, bu sizlarga qiziq bo'ladi degan umiddaman. Do'stlar, kanalimiz rivoji uchun o'z laykingizni ayamang. Sizlarni ko'p kuttirmagan holatda video rolikni boshladik. Rossiya dunyodagi eng katta mamlakat bo'lib, uning maydoni 17 million 75 ming kvadrat kilometrni tashkil etadi. U degani AQShdan 1.8 marta katta. Rossiya hududi Pluton sayyorasining maydoniga deyarli teng hisoblanadi. Dunyodagi eng katta faol vulkan ham Rossiya davlatida joylashgan. Uning nomi Kluchevskaya Sopka deb nomlanadi. Uning balandligi 4 km 850 metrga teng. Sankt-Peterburg metrosi ham dunyodagi eng chuqur metro bo'lib hisoblangan. Uning o'rtacha chuqurligi 100 metrga teng. Sankt-Peterburgdagi ko'priklar ham Venetsiyadagi qaraganda 3 marta ko'p hisoblanadi. Transsibir temir yo'l magistrali dunyodagi eng uzun temir yo'l bo'lib, Moskvaning Vladivostok bilan bog'lovchi Buyuk Sibir yo'lining uzunligi 9298 km bo'lib, 87 shahar va aholi maskanlari orqali 8 ta vaqt zonasini 16 ta daryoni kesib o'tadi. Sibirning Baykal ko'li dunyodagi eng chuqur ko'l va sayyoradagi eng yirik chuk-chuk suv manbaidir. Baykalda 23 ming km kub suv bor. Dunyoning barcha yirik daryolari esa Volga, Don, Dnepr, Yenisey, Ural, Ob, Gang, Orinoko, Amazonka, Temza, Sena va Adir Baykal ko'li hajmiga teng. Suv havzasi esa to'ldirish uchun qariyb 1 yil kerak bo'ladi. Rossiya hududi 12 ta daryo bilan yuvilib turadigan yagona davlatdir. Rossiyani Amerikadan 4 km masofa ajratib turadi. Bu Ratmanov oroli va Bering bo'g'ozidagi Kruzenshtern orollari orasidagi masofadir. Rossiyaning madaniy markazi Sankt-Peterburg hisoblanadi. Unda 2000 ta kutubxona, 221 ta muzey, 100 ta konsertni zal, 80 dan ortiq teatr va 80 ta klub va madaniyat uyi, 62 ta kinoteatr va 45 ta galereya bor. Moskva Kremli esa dunyodagi eng katta o'rta asr qal'asi hisoblanadi. Shuningdek, Rossiya 16 ta davlatlar bilan chegaradoshdir. Ular Norvegiya, Finlandiya, Estoniya, Latviya, Litva, Polsha, Belarusiya, Ukraina, Gruziya, Ozarbayjon, Qozog'iston, Xitoy, Mongoliya, Shimoliy Koreya, Yaponiya va AQSh. Shuningdek, u ikkita tan olinmagan davlatlar bilan ham chegaradoshdir. Ulardan Janubiy Osetiya va Abxaziyalar hisoblanadi. Rossiya davlatidan chiqqan Kalashnikov avtomatlari soni boshqa konstruksiyadagi barcha avtomatlar birgalikda qo'shib hisoblanganda ham Kalashnikov avtomatlari baribir ko'proqdir. Eng mashhur kompyuter o'yini bo'lgan Tetris rus dasturchisi Aleksey Pajitnov tomonidan 1985 yilda yaratilgan. Moskva metrosining to'liq uzunligi 379,1 km bo'lib, stansiyalar soni 221 tadir. Ermitaj dunyodagi eng yirik va qadimiy muzeylardan biridir. Unda tosh asr va hozirgi davrning o'z ichiga olgan 3 million ta san'at asari bordir. Agar ushbu asarlarning har birini tomosha qilish uchun 1 daqiqadan sarflansa, Ermitajga 25 yil davomida ishga qatnaganidek kuniga 8 soat vaqt sarflash kerak bo'ladi. Shuningdek do'stlar, video roligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizlarga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchasini ham bosishni unutmang. Do'stlar, keyingi video roliklarda ko'rishguncha omon bo'ling.